Rossiya AQShdagi saylovlargacha Kurskni ozod qilishi kerak. Agar ozod qila olmasa, demak, Tramp prezident bo'lsa, boshqacha bo'lishi mumkin. Ha, endi mana shu birinchi kuniyoq shu bosqin uyushtirilgan payti, ular ko'p, hatto bir nafaqat biz o'zimizni shu ayrim chet el ommaviy axborot vositalaridagi bir jurnalistlarning maqolalari ham chiqdi. Lekin mana bu rus qo'mondonlarining gaplari chiqdi. Popkornlarni olinglar, mana tomosha qilasizlar degan gaplar chiqdi. Shu gaplar chiqayotgan paytda men aytgandimki, yo'q, bu juda uzoq vaqt davom etadi degan. Mali bir xillar komitlarda ustimdan kulib-kulib yema, nima deyapsan sen, mana unaqa unaqa 3 kunlik, 5 kunlik. Bu hech ham 3 kunlik, 5 kunlik yoki 3 oylik ham emas. Bu savdoga qo'yiladigan yer. Ukraina zinhor va zinhor o'sha shartnomalargacha bu hududni bo'shatib bermaydi. Keyin umuman Rossiya armiyasining bugungi kunda harbiy ahvoli va harbiy holati shundayki, bu yerga tashlaydigan 50 ming kishilik qo'shin yo'q. 50 ming kishilik. Keyin men har doim aytayapman, shu 6 avgustdan beri, bosqin bo'lgandan beri bu hali oxirgisi emas. Bu hali oxirgisi emas. Ya'ni sentyabr oyida katta ehtimol bilan yana bir qayerdadir juda katta zarba beriladi. Siz buni taxminan Qrim deb o'ylayapsiz? Endi mana shu front chizig'ining qayerdadir. Front chizig'ining qayerdadir. Agar men Ukraina bosh shtabida ishlaganimda bilgan bo'lardim, lekin men hozir shuhratga to'g'risini aytganda Ukrainani bilish bugun juda qiyin bo'lyapti, chunki kurs hech kim xayoliga kelmagan operatsiya bo'ldi. Albatta, albatta. Endi bir nima versiyalar borki, hozir shu yerga yana qo'shimcha 4-ta 5-ta brigada kiritiladi, yaxshi qurollangan brigada kiritiladi va mana bu Seym daryosi bor, mana Seym daryosi, ha? Ochamiz. Seym daryosini ochamiz. Seym daryosi. Mana Seym daryosi mana qanday? Mana bunday ketib, mana bunday ketyapti-da. Endi ukrainlar shunday qilishi mumkinki, shu Seym daryosini tabiiy himoya vositasi deb qo'llashi mumkindagi, mana shu Seym daryo rus armiyasini Seym daryosini narigi tomoniga demak quvib chiqib, ana shu Seym daryosini himoya qilishi mumkin. Bunday qiladigan bo'lsa, ular kuchlarining bir qismini manevr qilishi nimasiga ega bo'ladi. Ya'ni bu daryo, bu yerdan 100 metrlik daryo, bu yerdan bir katta qo'shin kelib ko'prik qurib o'taman, o'tishga juda amri mahol. Bu tabiiy rubej hisoblanadi. Ukrainlar demak bu yerda bir kam qo'shinni saqlab, bu yoqqa qarab yana sharqqa qarab hujumlarni kuchaytirishi mumkin va bularni asosiy maqsadi o'sha Kurchatovga ham hujum uyushtirishi mumkin. Mana Lugov, mana qarang, mana mana Lugov va keyin Kurchatov shahriga ham. Shuni aytmoqchiman, hozir agar siz aytayotgan Seym daryosini ular front liniyasi, front liniyasini Seym daryosiga cho'zadigan bo'lsa, oxir oqibat Kurchatovga yetib boradi. Ha, Kurchatov, mana Lugov ham Kurchatov ham ikkalasi ham o'z Seym daryosining yoqasida joylashgan. Mana yo'q Kurchatov. Ha, endi Kurchatovga yetib bormagan taqdirda ham artilleriya yetib boradigan, u snaryad yetib boradigan darajagacha olib borsa ham juda yomon. AES o'qqa tutadi deb o'ylaysizmi Ukraina? AESni o'qqa tutmaydi. AESning atrofida juda katta распределительный stansiyalar bor. Boshqacha aytganda, podstansiyalar bor. Bu podstansiyalar Rossiyaning 19-ta oblastiga to'p beradi. 19-ta oblastiga. Mana nimadagi Qatardagi kelishuvlar buzildi. Rossiya kelishuvlarni to'xtatdi. Infrastrukturaga zarba bermaslik haqida kelishuv bo'layotgan edi. O'tgan yili bir yil mobaynida, 10 oy mobaynida Rossiya Ukrainaning mana shu hamma generatsiya, elektr generatsiya nimalariga hujum qilib buzib tashlagan. Xuddi shuni endi javob tariqasida ukrainlar ham berishi mumkin Rossiyaga. Bu yomon. Bu qishda demak jiddiy muammolar bor. Endi Ukraina qanday hal qildi o'tgan yili qishda? Ukraina mana Chexiya va Slovakiyadan elektr energiya sotib oldi. Lekin Rossiya qanday hal qiladi? Agarda shu potensiallar hammasini buzib tashlaydigan bo'lsa, Rossiya kimdan sotib oladi elektr energiyani? Yo'q-ku. Elektr energiya sotib oladi. Belarusiya.
Endi Belarusiyada energiya balansida shu hisobga olinmagan. Ortiqcha bormi elektr energiya? Bu savol. Ular ham o'zlari shaharlarni o'chirib qo'yib, bularga beradimi? Bu savol. Shuratga keyingi savol biroz falsafiyroq tuyulishi mumkin. Zelenskiy frontda ko'p bo'ladi. Nega Vladimir Putin ham front chiziqlariga borib, o'z askarlariga motivatsiya bermayapti? Ha, endi buni mana shu rus publiklarining o'zlari ham tinmay har doim yozib gapiradi. Demak, bu aylanayotgan savol. Ha, bu ruslarning shu hamma kommentlarida o'zlari nimaga kelmadi, Kurskka nimaga kelmadi, nimaga u haligi Kavkazda yuribdi, nimaga Ozarbayjonga bordi, Kurskka kelsin deb yozib yotibdi. Endi bu savolga men javob bera olmayman endi. Bu savol umuman olganda menga emas. Siz bu politexnologlar xatosi deb hisoblaysizmi? Endi bu prezident Putinni haligi hayotini himoya qilish maqsadida shu atrofdagilari yo bormang deb aytayotgan bo'lishi mumkin. Rahmat. Hop, Rossiya Kursk viloyati mudofaasi uchun Ukraina frontidagi qo'shindan ko'chirmoqchi emas. Mudofa vazirligi qo'mondonligi harbiy harakatlarni ikki frontda olib borishni reja qilayotgan ekan. Bunga shuratgan munosabatlar. Ha, rostdan ham asos katta qo'shin ko'chirilgani yo'q. Bor yo'q 5000 kishi ko'chirildi. Mana CNN aytdi. CNN mana shu g'arb razvedkasiga tayanib aytdi bu gapni. Jami ko'chirilgan shu haligi terma qilib ko'chirilyapti. Bu yerdan bir batalyon, berdan bir batalyon, berdan bir batalyon. Shunaqa ko'chirilganlari professional mana shu haligi haqiqiy pul ko'rsatgan armiyaning 5000 kishisi borgan. Qolgan u yoqda mana shu kelayotgan va chegarada hozir haligi okop qazayotgan qo'shinlarning asosiy qismi ular hamcha ko'p emas o'zi. Mana nima uchun men aytayapmanki, yo'q bu haligi bir 15 kun 20 kun ichida hal bo'ladigan ish emas deb. Sababi shu kelib qarshi turadigan qo'shinlarning o'zlari hali soni 15 mingga yetgan yo'q. U yerda bularga hujum qilishi uchun bularda kamida bir 50 ming 60 minglik gruppirovka bo'lishi mumkin. Bo'lish kerak. Ya'ni Rossiyaning mana shu bosib kirgan Ukraina qo'shinlariga bir ta'sirli, salmoqli hujum bo'lish uchun shuncha qo'shin yig'ilish kerak. Hali 15 mingga yetgan yo'q hali bular. Rahmat. Lekin qurollanish bo'yicha bosib kirgan qo'shin g'arb standartlari bo'yicha qurollangan. Zamonaviy qurollangan, ha. Juda katta dron armiyasi bilan kirgan. Har bir brigadada bitta dronlar rotasi bor. Har bir bosib kirgan brigadada. Osmonda mutlaq ustunlik ukrainlar qo'lida. Dronlar bo'yicha. Dronlar bo'yicha, ha. Keyin haligi ruslarning samolyotlari ham kirolmayapti. Endi boshida aytiluvdiki, men o'zim ham hatto birinchi kuni aytgandim, havoda ustunlik Rossiyada bo'ladi deganim, shu ustunlikni qila olmayapti Rossiya. Chunki mana bu chegaraga yaqin turgan ukrainlarning nimalardan, ayrislaridan, petrotlardan qo'rqyapti. 3 ta samolyot urib tushirildi chunki. Savol. Ha, bularga qarshi olib kelinayotgan qo'shinlar qanaqa qurollangan? Bular mato o'qchi deyiladi. Mato o'qchi kelmayapti. Bular kamazlarga minib kelyapti, o'qchilar kelyapti. Avtomatchilar. Ha, mana bir asirga tushgan rus soldati, mana xohlagan odam YouTube'da ko'rishi mumkin. O'shaligi chaqiruvdagi 18 yashar bola aytayaptiki, bizga bor yo'g'i 2 rajok magazin berildi deyapti. Boshqa hech qanaqa qurol, granatamiz ham yo'q deyapti hattoki. Endi avtomatga 2 ta rajok nima berilishi, bu 66 ta o'q berildi xolos. Boshqa qurol yo'q. Ukrainlar haligi ruscha aytganda tishtirnog'igacha dazubov deydi, tishtirnog'igacha qurollangan brigada yerda turibdi. Keyingi savol. Ukrainlarning Kavkazga hujum qilishi mintaqadagi boshqa davlatlar bilan munosabatlarga qanday ta'sir ko'rsatishi mumkin? Bu harakat yangi muammolarni keltirib chiqarmaydimi? Hurmatli muxlislar, demak, Kavkaz deganda Kavkaz porti nazarda tutilyapti. Ya'ni bu Kavkaz deganda Kavkaz mintaqasiga hujum qildi degani emas. Bu Kavkazga uzoq hali, Kavkazga uzoq. Mana bu yerda hozir Kavkaz porti bu Kerch bo'g'ozida joylashgan mana hozir. Mana shu yerdagi demak katta baza portlatib yuborildi. Benzin, kerosin va salarka saqlaydigan juda katta ombor. Eng katta Rossiyadagi eng katta ombor ekan. Hurmatli muxlis, mana bu joy Kavkaz porti deyiladi. Mana chushkani oldida.
mana shu Kavkaz porti deyiladi. Mana ko'rib turibsiz, o'zi port shahar yaxshi ko'rinyapti muxlislarga. Mana bu shahar, mana shu joydagi boya Shuhrat aka aytdilar, testerni tashuvchi parom oxir-oqibat portlab yonib cho'kib ketgan. Endi bu paromning qiladigan ishi mana shu nimaga Qrimga borib, u 30 ta sisterna bo'lgan ekan, temir yo'l sisternalari borib shu asosan aviakerosin va dizel yoqilg'isi, qisman benzin o'sha yerdagi harbiy nimalar uchun, transport uchun, vertolyotlar uchun va samolyotlar uchun yoqilg'i olib ketadigan juda katta parom yonib oxirgisi o'zi 4 ta bo'lgan, buni 3 tasi oldin ukrainlar yoqib yuborgan, cho'ktirib yuborgan, 4-tinchisi ham yo'q bo'ldi. Endi bular bu nimalarni yoqilg'ini majbur bo'ladi Kerch ko'prigidan tashishga. Bu esa xavfli. Ukrainlar esa mana shuni kutayotgan bo'lishi mumkin. Ular Kerch ko'prigidan tashayotgan paytda sisternalar portlasa, u ko'prni portlatib yuboradi. Ya'ni bu ukrainlarga xizmat qiladi. Ukrainlar shu narsani qilsin degan ma'noda qilayotgan bo'lishi mumkin. O'zi buni paromda tashdan maqsad ko'prda tashimaslik uchun. Qarasang, mana bitta dron kelib uradi katta sisternani, sisterna u zirnoy valna qanday katta zanjir reaksiyasi. U yo'q, ko'prni otib yuboradi, ko'prni. Qiziq. Agar shunday o'ylagan bo'lsa Ukraina tarafi, demak qattiq strateglar ishlayapti. Yo'q, aynan shunday o'ylagan albatta. Aynan shunday bo'lgan. Bo'lmasa nega Kavkaz portini oladi? Buni cho'ktirishdan maqsad nima? Hurmatli muxlis, demak o'ylaymanki, biroz tushuncha berildi. Ya'ni Kavkaz deganda Kerch bo'g'ozidagi mana hozir xaritani biroz kichinlashtiryapman. Mana bu Qrim va Rossiyaning qita deydi-yu endi. Mana shunday qismidagi joy, mana shu o'rtada joylashgan Kavkaz portiga hujum qilindi. Dengiz porti deyiladi. Mana shunga hujum qilindi.